Assalomu alaykum hammaga. Janubiy Koreya, Seul. Bugun sizlar bilan ikkita narsa haqida gaplashib o'tamiz. Birinchisi, hozir Koreyada aprel bahor eng gullagan payti. Aprelning birinchi va ikkinchi haftasi juda ko'p joylarda Koreyada, masalan Yaponiyada sakura bo'lsa, Koreyada shu mavsumda ko'p joylarda gullagan joylarda, albatta Yaponiyadan qolishmaydi bu joylar ham. Borib ko'rsanglar, albatta stresslar yozilib, agar oilaviy bo'lsanglar, oilaviy yokida o'rtoqlaringiz bilan, balki o'zlaringiz borsanglar ham bo'ladi bu joylarga. Juda ko'p joylar ochilgan. Shaxsan o'zimiz Seulda Seul Forest bor, korischasiga Seoul Sub. Bu yerda ancha kattaroq, nisbatan kattaroq joy. Hamma joy gullagan, bu yerga borib piknik qilsanglar bo'ladi, badminton o'ynasanglar bo'ladi, albatta sheriklaringiz bo'lsa, oilaviy borsanglar ham juda qulay. Bundan tashqari basketbol, voleybol yokida tennis o'ynaydigan joylari ham bor, ancha qulayliklar katta. Bundan tashqari Seoul Tower, ya'ni Koreyadagi o'sha eng baland bino. U joyda ham oldida lake bor, kichkina bir ko'l, ikkiga bo'lingan albatta. Birisida Everland hali qo'shilib ketgan joy bor. U yerga borsanglar ham har ikki tomonda ham juda chiroyli qilib qo'yilgan. Atrof hamma daraxtlar gullab, kechasi ayniqsa kechasi chiroqlar bilan bu boshqacha chiqadi. Yerga borib, ko'rib, aylansanglar arziydi. Kunduzi lekin albatta Seulda yashasanglar, Seuldagi o'sha men aytayotgan Seoul Sub, ya'ni Seoul Forest, shu o'rmonga borib ko'ringlar. Bu juda zo'r joy. Albatta yozilib, o'sha yerda ovqatlanib, kofe ichib, o'tirib, gaplashib, maroq chiqarsanglar bo'ladi. Bundan tashqari, albatta boshqa shaharlarda ham bunday joylar ko'p. Hozir shu aprel 1 va 2 haftalarida juda ko'p joylarda ochilib, boshqa shaharlarga ham borishadi. Ayniqsa shanba, yakshanba kunlari juda ko'p odam hozir aynan aylanadigan vaqt bo'ladi. Bu yerga borib, aylanib ko'rsa bo'ladi. Keyin men o'zim shaxsan o'sha Seoul Towerga borganimizda, hozir o'tgan yili ham borgandik, bu safar ham borganda ajoyib, har doimgidek odam ko'p. Endi ikkinchi mavzu bu Koreyada aytaylik o'qiyotgan, ishlayotgan va turli xil o'sha yumushlar bilan yurayotgan vatandoshlarimiz bor. Aytaylik, men shaxsan o'zim o'qiganda uyda qolib o'qigan odam biroz dangasasi tutadi. Albatta uyda sharoit yaxshi bo'lsa, bu ham qaysidir tomonlama yaxshi. Ba'zi narsalar, masalan aytaylik, uydan chiqmasdan uyda qattiq o'qish talab qilsa, ba'zi joylarda ba'zi narsalar bor, chiqib havo almashtirib o'qigan yaxshi deb o'ylayman. Hozir mana shu Koreyada aytaylik, Seulning o'zida har bir dongni, har bir mahallada juda ko'p posog'on, ya'ni o'sha kutubxonalar bor. Borib, undan tekin, mutlaqo tekin, faqat borganda albatta o'zlaringizni ismlaringizni, ID kartalaringizni kiritib registratsiya qilasizlar u yerga. A'zo bo'lganlaringizdan keyin nafaqat o'zini ichkarisida o'qiysizlar, balki kitoblarni arendaga olsanglar bo'ladi o'zlari uchun. Undan tashqari bu yer faqat haligi oilali odamlar ham bu yerga kelsa bo'ladi. Oilali odamlar uchun yaxshi tomoni, birinchi 5 ta etaj bo'lsa, birdan 5 gacha bo'lgan etajlarida asosan oilalilar, farzandlar, juda ko'p yosh bolalar endi yugurib yuradi, o'ynaydi. Shunga moslab qilingan o'zi. Undan tashqari ota-onalar uchun, albatta yangi ota-onalar uchun bu yerda juda ko'p sharoitlar bor. Shanba, yakshanba har xil tadbirlar, sport, masalan aytaylik, otalar har xil sport, shunga o'xshagan narsalarga qatnashib, shu yerda o'zaro, shu Dongneda, ya'ni shu mahallada yashaydiganlar o'zaro yaqindan tanishib vaqt o'tkazishadi.
Bundan tashqari yana tepadagi boshqa etajlarda aytaylik, masalan menga o'xshagan odam, tinchlikni yoqtiradigan odam, shunday bitta katta xonalar bor, kirib hech kim gapirmaydi, faqat kirdi chiqdi bo'ladi. Odamlar kirdi chiqdi bo'lganda shunda biroz tovush chiqishi mumkin. Qolgan payt tinch bo'ladi. U yerda o'qisanglar bo'ladi. Men bu narsani taklif qilishimga, ya'ni aytishimga sabab, men 7 yildan oshiqroq Dijonda yurib, bu narsa haqida bilmagandim. Umuman eshitmagandim. Albatta har bir universitetda o'zini kutubxonalari bo'ladi, lekin kutubxonalarda shaxsan o'zim kutubxonalarga borardik. Kutubxona, qaysidir universitet kutubxonasi gavjum bo'lsa, qaysidir universitetda kutubxonasi odam bo'lmaydi. Shuning uchun, lekin u tomonda ham o'sha o'z mahallamizda bor edi kutubxona, lekin hech borib ko'rmaganman. Balki masofa tufaylidir, lekin bu yerda yaqin masofada juda ko'p kutubxonalar mavjud Seulning ichida. Shuning uchun albatta sizlardan hech narsa ketmaydi. Borib o'zingizga kerak narsani o'sha yerda tinch o'rgansanglar bo'ladi. Bu juda qulay. Shanba kuni, ayniqsa hafta kunlarida ishlaydigan, o'qiydigan odamlar shanba kuni ba'zida boshqacha, yangicha joyga borgisi keladi. Albatta aylanish ham kerak va bunday joylarga kelib imkoniyatlardan foydalanib, o'qib, o'z ustingizda ishlab sizlar ancha kelajak uchun menimcha ancha foyda bo'ladi. Hamma endi o'zini maqsadi yo'lida harakat qiladi. Mana men o'sha aytayotgan kutubxona ancha katta, zamonaviy, ichkari. Bu kutubxona soat 9 dan ochilsa, shu 9 dan men hozir 9 ga yaqin vaqt bo'ldi, chunki tezroq kirmasam, ayniqsa joylar tez to'ladi. Joy ko'p, lekin shanba ham keladigan odamlar ko'p. Bundan eng qiziq narsa, 24 soatlik study kafelar bor, atrofda ancha bor, lekin doim to'la bo'lgani uchun kutubxona ko'proq qulayroq. Kutubxonaga bir marta kirib, masalan aytaylik joy olsangiz, 4 soatga o'sha joyni ola olasiz va o'sha 4 soat tugagandan keyin yana o'sha joyingizni cho'zdirasiz yokida chiqib ketyapti, o'sha joyingizni cancel qilasizda chiqib ketaverasiz. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Lekin albatta shu Seulda yashayotganlar ayniqsa albatta bunday joylarga kirib o'qinglar. Shanbani ham nimadir maqsadni belgilab olib, nimadir qilishga harakat qilinglar. Hammaga omad. Agar ilojini qilsam va rasmlari yokida video qilib shu kutubxona haqida ozgina gapirib o'taman. Shu hammaga e'tibor uchun katta rahmat.